men otamni o'ldirganim yo'q senga ishonaman men bilan qochishingga yo'l qo'ymasligim kerak edi ammo yo'l qo'yding agar akamga erga tegmasang seni o'ldirishga so'z bergandim nachora unda avval meni o'pishing mumkin keyin esa o'ldirishing ammo menda boshqa fikr bor men o'ldiraman seni hammasi hal bo'ladi qo'yadi <laughs> balki boshqacha yo'l tutarmiz unda avval meni o'pishing mumkin keyin esa o'ldirishing ammo menda boshqa fikr bor men o'ldiraman seni o'g'irlagan narsangni qaytar ko'rdingmi buni nimani agar yana bir marta xanjarga tegsang qo'lingni sindiraman yana bir marta ichidagi qumni tugatibsanu nima nima bu vo ajab hanjardagi qum vaqtni ortga qaytarar ekan u. Xanjar kimning qo'lida bo'lsa faqat u bilarkan nima voqea bo'lganini o'tmishga qaytib xatolarni to'g'rilash mumkin va faqat uning o'zi bir o'zi biladi buni qanchalik o'tmishga qaytish mumkin javob ber sen shahrimni vayron qilding qurol yaroq <fart> deb hujum qilmagan ekanmizda maqsad shu xanjar bo'lgan ekan jangdan so'ng tas xanjarni qo'lga kiritmoqchi ki bo'lgan endi tushundim Xanjar qo'lida bo'lsa hamma narsani o'zgartira oladi barcha janglarda g'olib chiqadi saltanatning buyuk otamdan ham buyuk hukmdoriga aylanadi shu xanjar tufayli xiyonati uchun ukamni